Ibrohim alayhissalomning yana bir kasblari bo'lgan ekan. Bino qurgan ekan. Bu degani uy quradigan ustalar bor ichimizda. Qarang, qana zo'r ish qilyapsiz. Chunki agar niyatingiz yaxshi bo'lsa, sizni bino quruvchilarda faqat insonlarning qalbiga xursandchilik olib keladi. Nimaga? Shaharda, qishloqda yurtni go'zal qiladi nima? Bino. Bizni sovuqdan, issiqdan saqlaydi, vahshiy narsalardan, yomonlardan, uyatdan saqlaydi nima? Bino. Uyim bitdi deb xursand bo'ladi. مولاي قد نامت عيون وتيا